Menga 500 million berishsa o'ylab ko'raman kinoga chiqishi. Eng qimmat prodyuserman. O'rta Osiyoda duvor ishdi. Endi bu hammasi pustoslovli-da bu. Bunyod, bu gap prosta havodagi gapdi. Menga 1 milliard so'm bersin haqiqatda. Tushmayman kinoga. Mana Alloh turib tepamda 100 milliard so'm bersin tushmayman kinoga. Men va'da berdim, ey qilaman. Tushmaganman, tushmayman. Mana bu gap. 500 million bersa menga kinoda o'ynab ko'raman. O'ylab ko'raman o'ynash. Bermaydi hech kim, aka. Endi 500 millionli rol bor. Men 500 million beraman Ahad Qayumga. Bitta rol bor. O'yna bersa qanaqa rol bo'lishidan qat'i nazar degan gap ham bor adashib. O'yna reklamani aytdimmi bilmayman. 500 million so'm beraman naqd so'mda, dollarda emas. 500 million so'm beraman. Men aytgan rolni o'yna beradi. Mana taklif. Bemalol o'sha Instagramni telefon nomerim bor, murojaat qilishingiz mumkin. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana bu safargi video murojaatim Doston Ergashovga bag'ishlanadi. Dostonjon, har birta qo'shiqlaring hit bo'ldi. Hamma sen yopishotdi, ukajonim. Hech nimani o'ylamagin, gazni bosgin. Zo'r aytyapsan ashulani. Sen bugungi kunda men uchun va o'zingning muxlislaring uchun eng nomer adib qo'shiqchisan. Chunki hech qaysi qo'shiqchining qo'shig'i seni kichalik bugungi kunda ommalashmayapti, yemayapti, tortmayapti. Odamda shunaqa bo'lmasa berolmaydi, bo'lsa ko'ra olmaydi. Zo'r o'p keturganing sayin ayrim bir odamlarni kut achishni boshlaydi. Shunaqa bo'ladi. Endi bundan buyog'i yana zo'r o'p ketaversang, yana mana shunaqa bo'ladi. Shuning uchun o'ylamagin. Umkin boshingni qotirsa, shunday telefon qilgin bo'ldi. Eng nomerali hitlarni men senga tekinga yozib beraman. Birovlarga yalinma ham, iltimos ham qilmagin, pasholligimni bo'lgan ekan. Rudolf Qoyil ismini eshitishi bilan yugurib kelar ekan. Hatto mollarni gapga o'rgatsa bo'lar ekan, lekin ba'zilarini pora olmaslikka o'rgatib bo'lmaydi. Pop tumanida qimorxona fosh etildi. Joriy yilning 18-yanvar kuni Pop tumani ichki ishlar bo'limi profilaktika inspektorini bergan ma'lumotiga asosan viloyat ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv vakillari bilan hamkorlikda Pop tumanida yashovchi 1973-yilda tug'ilgan fuqaro yashash xonadonida bir guruh fuqarolarni qimor o'yinini o'ynashlariga sharoit yaratib berib, har bir o'yindan 5000 so'mdan cho'tal olib moddiy manfaat ko'rganligi aniqlangan. Daliliy ashyo o'yin kartasi o'rtaga qo'yilgan jami bo'lib 1,785,000 so'm pullar olingan. Ushbu holat bo'yicha Pop tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan Jinoyat kodeksining 278-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Rasul Kushirbayevning taklifiga deputat Jahongir Ziyayev qarshi chiqmoqda. Rasul Kushirbayev aytganidek, haqiqatan bu masala juda dolzarb, ammo 2 yoshgacha bo'lgan bolalarning hammasiga bola pulini qaytarish fikrimcha to'g'ri emas. Barcha bolalarga u qanday ta'minlangan bo'lishidan qat'i nazar to'lov ajratish nazarimda soliq to'lovchilar uchun yuk bo'lishi mumkin. Qolaversa, bu maqsadli ham emas. Puli bor o'ziga to'q oilalar yordam pulini olishga bormasligi ular uchun bu ortiqcha hujjatbozlik va noqulayliklar keltirib chiqarish ham mumkin. Ammo o'sha ajratilgan pullarni amallab o'zlashtirib yuboradiganlar aniq topiladi. O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasi deputati Jahongir Ziyayev Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Rasul Kushirbayevning 2 yoshgacha bo'lgan bolalarga bola pulini qaytarish taklifiga qarshi chiqdi. Uning fikricha, bu soliq to'lovchilar uchun ortiqcha yuk bo'ladi. Deputat Jahongir Ziyayev bola uchun nafaqa ajratish yo'llarini boshqa optimal yo'llarni tatbiq qilish kerak degan qarashlar tarafdori. Uning fikricha, ayni damda O'zbekistonda mavjud bo'lgan yordam pul ajratish tizimi o'zini oqlamayapti. Deputat fikrini shunday izohlamoqda. Yaqindagina Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Rasul Kushirbayev 2 yoshgacha bo'lgan bola pulini hammaga qaytarib berish kerak. Bu masalaning aktualligi hali ham yo'qolgani yo'q degan fikr bilan chiqdi. Rasul Kushirbayev aytganidek, haqiqatan bu masala juda dolzarb, ammo 2 yoshgacha bo'lgan bolalarning hammasiga bola pulini qaytarish fikrimcha to'g'ri emas dedi u. Bu tizimda kamchiliklar borligi, uning salbiy oqibatlari ko'rinib qolgan. Nazarimda ayni damdagi yordam pulini ajratish tizimi o'zini oqlamayapti dedi deputat. Berdi Muhammedov Orol dengizi bo'yicha farmonga imzo chekdi. Turkmanistonda 2021-2025 yillarda Orol dengizi bo'yicha milliy dastur ishlab chiqiladi. Tegishli farmonni prezident Gurbanguli Berdi Muhammedov imzolagan.
Hujjat Orol dengizi mintaqasidagi ijtimoiy-iqtisodiy va ekologik vaziyatni yaxshilash, uning salbiy ta'sirini kamaytirish maqsadida imzolangan. Farmonga muvofiq, mamlakatda Turkmanistonning Orol dengizi bo'yicha 2021-2025 yillarga mo'ljallangan milliy dasturni ishlab chiqish va uning bajarilishini nazorat qilish uchun idoralararo komissiya tuzilgan. Shuningdek, hujjatda 2021-2025 yillarda Turkmanistonning Orol dengizi bo'yicha milliy dasturning konsepsiyasi, yuqorida qayd etilgan idoralararo komissiyaning tarkibi va u to'g'risidagi nizom tasdiqlangan. Hujjatga muvofiq, Orol viloyati uchun qulay yashash sharoitlarini yaratish, suv resurslaridan foydalanishni takomillashtirish, o'rmon xo'jaliklarini tashkil etish, bioxilma-xillikni muhofaza qilish kabi vazifalar qamrab olingan. Davlat rahbari ushbu yo'nalishda qo'yilgan vazifalarni muvaffaqiyatli hal etish uchun jahon hamjamiyatining ko'magi, yaxlit xalqaro yondashuv, Birlashgan Millatlar tashkilotining bu ishda faol ishtirok etishi zarurligini ta'kidlagan. Tezkor xabar. Xovosda kuchli shamol ko'p qavatli uy-joylarning tom qismini uchirib yubordi. Sirdaryo xabarlari va Sirdaryo bot orqali kelib tushgan foto va unga bitilgan izohlarga ko'ra, joriy yilning 30-yanvar kuni soat taxminan 13:30 larda Xovos tumani Paxtakor mahallasi Ko'klam ko'chasi joylashgan ko'p qavatli uyning tom qismini qattiq shamol uchirib yuborgan. Ma'lum bo'lishicha, voqea joyiga zudlik bilan tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi yong'in-qutqaruv xizmati xodimlari yetib borib, falokat oqibatlarini bartaraf etishga kirishgan. Hodisa guvohlarining ma'lum qilishicha, sodir bo'lgan hodisa natijasida insonlarning halok bo'lishi yoki tan jarohati olishi kuzatilmagan. Shuningdek, xabarlarga ko'ra, Sirdaryo viloyati uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish boshqarmasi tomonidan ma'lum qilinishicha, ushbu binoning tom qismi 2019 yil yoz oylarida profnastil bilan kapital ta'mirlanganligi ma'lum bo'ldi. Rossiyadagi namoyishlarda Navalniyning rafiqasi hibsga olindi. Avvalroq Rossiyaning turli shaharlarida muxolifatchi Aleksey Navalniyning ozodlikka chiqarilishini so'rab namoyishlar boshlangani haqida xabar qilingan edi. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, Moskvada o'tayotgan namoyishlarda Aleksey Navalniyning turmush o'rtog'i Yuliya ham hibsga olingan. Navalniy hibsga olinishidan avval Instagram'da Sokolniki tumanida olingan suratni joylagan. Yaqin atrofda esa Matroska etishina tergov hibsxonasi joylashgan. Navalniy ham o'sha yerda saqlanyapti. Rossiya bo'ylab o'tkazilayotgan namoyishlarda hozirgacha 2000 dan ortiq odam hibsga olingan. Xususan Moskva va Sankt-Peterburgda mos ravishda 156 va 200 nafar odam ushlangan. Shuningdek, Krasnoyarskda 194 nafar, Vladivostokda 129 nafar va Novosibirskda 103 nafar namoyishchi hibslangan. Ichib olib, yo'l patrul xizmati inspektorlar bilan janjallashgan Qabul Do'si va uning ayol sherigi jazolandi. Internet tarmog'ida tarqalgan fuqaro va Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi, yo'l patrul xizmati inspektorlari orasida yuzaga kelgan kelishmovchilik videosi haqida quyidagilar ma'lum qilindi. 2021 yil 26 yanvar kuni soat 23:30 da yo'l patrul xizmati inspektori serjant To'raboyev Yashnobod tumanidagi Mirzo Ulug'bek va Sulton Ali Mashhadiy ko'chalari kesishmasida xizmat olib borishi davomida jezil va xushtak bilan Captiva rusumli avtomobil haydovchisiga to'xtash haqida ishora bergan. Ammo haydovchi ichki ishlar xodimining qonuniy talabini mensimasdan harakatni davom ettirgan. Avtomobil tez orada Mirzo Ulug'bek va Maxtumquli ko'chalari kesishmasida to'xtatildi. Avtomobilni boshqarib borgan 36 yoshli Toshkent viloyatilik Qabul Do'sov inspektorga transport vositasini boshqarish huquqini beruvchi hujjatlarni taqdim qila olmagan. Yo'lovchi sifatida avtomobilda transport vositasi egasi 42 yoshli Toshkent viloyatilik Firuza ham bor edi. Haydovchi va yo'lovchi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi yo'l patrul xizmati inspektorlari bilan janjal boshlab, o'z xizmat faoliyati va egallab turgan lavozimlaridan kelib chiqqan holda ularga nisbatan qonuniy chora ko'rmaslikni talab qilishgan. Muloqot davomida yo'l patrul xizmati haydovchi spirtli ichimlik ta'siri ostida ekanligidan shubhalanib, uni ekspertizaga borishini taklif qilgan. Haydovchi avval bosh tortib, keyin tekshiruvdan o'tishga rozi bo'lgan. Alkotestlar haydovchi tomonidan chiqarilgan nafasda alkogol konsentratsiyasi borligini aniqladi. Fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 131-moddasi 1-qismi bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Ayolga nisbatan esa O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 131-moddasi 3-qismi bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Prezident eski shahardagi mahallalardan birini Qur'on ilmini o'rgatishga ixtisoslashtirishni taklif etdi.
Prezident Shavkat Mirziyoyev Toshkent shahrida qurilayotgan Islom sivilizatsiya markazini ko'zdan kechirgani xabar qilindi. Davlat rahbari tashrif vaqtida bir qator masalalarga to'xtalib o'tdi. Xususan Shavkat Mirziyoyev yurtimizning davlatchilik tarixiga alohida urg'u bergan. Biz endi mustaqil bo'lgan davlat emasmiz. Bizning davlatchilik tariximiz ming yillarga borib taqaladi. Ilm-fan, taraqqiyot millatimiz qonida bor. Jadid obobolarimiz qatag'on qilinmaganda biz endi amalga oshirmoqchi bo'layotgan 3-chi renessansni ular allaqachon bajarishgan bo'lardi. Jadid bobolarimiz nima uchun qirib tashlandi? Chunki ular o'z yo'lida davom etganda mustamlakachilar tuzumiga bo'ysunmagan bo'lardi. Xalqni ma'rifatga olib chiqardi. Buning uchun ko'p ishlar qilishga ham ulgurishgandi. Yevropaga 70 nafar talaba bejizga yuborilmagan. O'sha talabalar ham qirg'in qilingan. Biz endi jadid ota-bobolarimizning orzularini ro'yobga chiqarishimiz lozim. Mana shu Islom sivilizatsiya markazi ham shu maqsadga xizmat qiladi degan prezident. Davlat rahbari shu bilan birga Olmazor tumanidagi 58 ta mahallaga madaniy-ma'rifiy masalalarda tashabbus bilan chiqishni taklif etgan. Tumandagi har bir mahalla o'z tashabbusi bilan chiqsa yaxshi bo'lardi. Qaysidir mahalla adabiyotga ixtisoslashsin, boshqasi esa madaniy tadbirlar o'tkazsin. Yana bitta mahallada Qur'on ilmi o'rgatilsin. Beruniy, Ibn Sino, Xorazmiy, Matrudiy va Al-Buxoriylar merosini o'rganadigan mahallalar kerak bizga. Masalan, Beruniy merosini qancha o'rgansangiz ham oxiriga yeta olmaysiz. Allomalarimiz faqat bitta yo'nalishda ilm qilishmagan. Ba'zida ular bilmagan soha bo'lmaganmikan deb o'ylab qolaman. Hozir olimlarimiz faqat bitta fan bo'yicha dissertatsiya yozib, doktorlik ishini yoqlashi mumkin. Ibn Sino esa farmatsevtika bilan cheklanib qolmagan, balki arxitekturada ham tadqiqotlar qilgan, dedi Shavkat Mirziyoyev. Prezident faollar bilan uchrashuv vaqtida O'zbekiston tarixi va Toshkent tarixini chuqur o'rganish kerakligini alohida ta'kidlab o'tdi. Men 65 yoshga to'layotgan bo'lsam, hayotimning 45 yilini Toshkentda o'tkazdim. Mana shu davr mobaynida Toshkent meni tarbiyaladi. Ijtimoiy-iqtisodiy hayotda mahallalar o'rni juda katta. Eski shahar mahallalari esa bu borada o'rnak bo'lishi lozim. Mahalla raislari hamma uchun otadek bo'ladi. Bu lavozimda faqat eng munosib odamlar ishlashi kerak. Har birta mahallaga iqtisodiy masalalar bo'yicha mutaxassis biriktirilgan. Ular hududning rivoji uchun yana qanday qo'shimcha ishlar qilish mumkinligini belgilab beradi. Bu dunyoda hamma narsa nisbiy. Agar o'zimizga kerak narsani o'zimiz qurmasak, chetdan birov kelib qurib bermaydi, degan Shavkat Mirziyoyev.